İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, nomussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Farhod Oğlum, işki keç kalepsen tuş. Hazır ayı. Ayı, men çay içmeyeyim ben. Nege? Bugün gelin izni restoran koparmak çeydim. Ha? Ha, eğer korkulası sizden bari. Keçke işten kaydı yatısını alıp gidelim ben. Yo, istemeyim ben. Ayı. Menge kara. İndemegin, bir çare gelin bir iki gün üyde yursun. Bunun ilacı yok hocam. Ben onu sağındım. Uzur. İş tamam. Nima? Kaçan? Nima buldu? Hazır yetibar ama. Nima buldu Farhod? Geliniz topu koşu koptu. Ana etmedin mi senge? Maylayı kenge paşam. Ben razı kigenin de. Yumay harbalo bo'gur. Ahvolingiz yaxshimi, kelin? Ha, yaxshi oyijon. Kamroq harakat qiling. O'zi buyog'i oz qoldi, qizim. Xudo xolasa nabiramni eson omon qo'limga olay. Albatta olasiz oyijon. Istaganingizcha qaraysiz. Hali charchab, bola qarash joningizga ham tegib ketadi. Tegmaydi. Men bitta o'zim emasman. Xudoga shukr, nabiramda ikkita buvisi bor. Ikkalamiz qaraymiz. Oyijon, haligi Dugonam bilan do'konalanishga chiqsam bo'ladimi? Tinchlikmi? Shu. Nabirizga bir ikkita narsalar olmoqchi edik. Voy, charchab qolmaysizmi? Yo'q. Haligi bozorga bormaymiz-ku. Yaxshi. Faqat bitta iltimosim bor, Irizdan avval ruxsat so'rang. Ana undan keyin boraverasiz. Irizdan gapishib o'tirmang yana. Xo'p bo'ladi, oyicha. Nima bo'ldi ekan? Ilohim sog'ayib ketsin-da. Ustoz. Go'zal yaxshimi? Güzel. Saqlab qola olmadik. Bardam bo'ling. U hozir qo'limda jon berdi. Eshitaman. Alisher, qayerdasan? Yo'ldaman, tinchlikmi?
Klinikaga kelyapsanmi? Ha, boryapman. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ha, tezroq kela qol. Senga nima bo'ldi deyapman? Nafisa, yig'in ovozi eshitilyaptimi? Kim yig'layapti? Abdulla akaning ovozimi? Ha, Abdulla aka yig'layapti. Nafisa, go'zalga nimadir bo'ldimi? Alisher, go'zal o'lib qoldi. Nima? Shoshma, Nafisa. Nimalar deyotganingni bilyapsanmi? Nima deyapsan? Alisher, go'zal hozirgina o'lib qoldi. Bo'lishi mumkin emas. Alo, assalomu alaykum. Alisher aka, bezovta qilmadimmi? Yo'ldamisiz? Alisher aka, eshityapsizmi? Gapir, eshityapman. Nima bo'ldi? Ovozingiz juda ham vahimali eshitilyapti. Tinchlikmi? Gulnora. Yaxshimisiz? Go'zal. Go'zalga nima qildi? Go'zal o'lib qopti. A? Nima? O'lib qolibdi Go'zal. Yo'g'i. Alisher aka, meni eshityapsizmi? Gapiring. Nima bo'ldi? Gapirsangizchi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Oyjon. Nigrangiz oqarib ketdi, tinchlikmi? Haliki Go'zal o'lib qopti. Voy, o'lmasam. Voy, astag'firulloh. Nega o'ladi? Qachon o'libdi? Bilmadim, Alisher aka ham shunaqa deyapti. Voy, bechora qizey. Yoshgina ketibdi-de. Endi nima qilamiz, oyi? Lekin Alisher aka ahvollari yaxshi emas. Voy, nega uni ahvoli yaxshi bo'lmaydi, voy? Bizni qo'limizdan nima ham kelardi? Voy, sal turib Alisherdan yana xabar olamiz, xo'pmi? Xo'p. Voy, astag'firulloh. Joy jannatdan bo'lsin, yaxshi qizi deya. Ishq mozorida, dil ozorida, or bozorida, arzon munomus. Aytilmay izhor, aldadi makkor. Takror va takror, sarson munomus. Qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, nomussizlarga, yolg'on munomus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan, bugun kechilgan, iymon munomus. Arzon munomus, sarson munomus. Nomussizlarga yolg'on mu nomus. Tashlab ketilgan ey, qadri to'kilgan ey, bugun kechilgan ey, iymon mu nomus. Sizga va'da beraman, endi hammasi boshqacha bo'ladi. Sizga rahmat. Har qanaqa holatda ham mendan kechmadingiz. Sizga rahmat. Men sizni yaxshi ko'raman. Ey odamzod, bil, bo'lma noqobil. So'roqlar oxir, vijdonni nomus. Ishq mozorida, dil ozorida, or bozorida, arzon nomus. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan jayron nomus. Mezbon mushtoq, mehmon mu nomus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan, bugun kechilgan ey, iymon mu nomus. Arzon mu nomus, sarson mu nomus. Nomussizlarga
yolg'on mu nomus tashlab ketilgani qadri to'kilgani bugun ketilgani iymon mu nomus arzon mu nomus sarson mu nomus nomussizlarga yolg'on mu nomus tashlab ketilgan qadri to'kilgan bugun ketilgan iymon mu nomus nima bo'ldi ikkina Nima gap xotin? Ha, tinchlikmi? Ahvoling yaxshimi? Dadasi go'zal o'lib qopti. Ya, qaysi go'zal? Alisherni kursdoshi. Sizga qaragan-ku. Yo'g'e? Nimalar deyapsan? Qanaqasi bo'ladi u? Hali bechora qiz. Hali o'ng gulidan bir guli ham ochilmagandi. Nima bo'libdi o'zi? Hali bilmaymiz. Alisher telefonni ko'tarmayapti. Joy jannatda bo'lsin. Toba, toba. O'zi nimalar bo'lyapti? Shu bir yil ichida qancha-qancha yosh odamlar o'tib ketyapti-ya. Ha, onasi. Hammamiz yaratganlikimiz. Peshonamizga qancha umr yozilgan bo'lsa, shuni ko'ramiz. Ukizam mana. Tuzuq quruq bir kasal bo'lmadi. Kim o'ylabdi shunday bo'lishini? Bechora o'sinim ham bevaqt mana yolg'iz qolib ketdi. Ha. Aytgancha. Bir nozik gap bor xotin. Nima gap? Kecha mendan ovsiningni so'rashdi. Kim nima deb so'radi? Tushuntirib gapiring. Ovsiningni xotinlikka so'rashyapti. Nima? Men ham nima deyishni bilmay qoldim. Voy o'lmasam, biroz g'alati emasmi? Begona emas. O'zim ulfatlarimdan biri. A siz nima dedingiz? Nima deyishni ham bilmay qoldim. Indamay ketdim. Hoynahoy, u ham meni xafa bo'ldi deb o'ylagan bo'lsa kerak. Tavba. To'g'ri, biroz g'alati-yu. Lekin bu xafa bo'ladigan narsa emas. Beva ayolni so'rashadi-da. Bilaman. Avvalgi meni ham jahlim chiqdi. Keyin o'ylab qoldim. Kelinni ko'ngidan nima o'tayotganligini, yolg'iz qolib ketganligini, azobini u faqat o'zi biladi-da. Men o'zimda o'zim qaror chiqarsam qanday bo'ladi? Biror nohaqlik bo'ladimi deb. To'g'ri o'ylabsiz, dadasi. Qaror chiqarishga shoshilmang. Shuning uchun sen ovsiningdan bir gaplash. Bir hol ahvol so'rab, ko'ngliga bir qo'l solib ko'rchi. Voy. Men qanday aytaman? Astagina gaplashib ko'rchi, nima endi shuni ham men gaplashaymi? Tinchlikmi? Nega hamma yig'lab yuribdi? Tinchlik emas. Abdulla akani qizlari Nima? Abdulla akani qizlari olamdan o'tibdi. Nima? Qachon? Ertalab behush olib kelishgandi shu bilan. Go'zal.
Güzel. Güzel. Yok. Buluşum kalmaz. Ne yap? Alişer. Güzel. Batar. Rost mu? Güzel ne? Can uzuldu. Bardan bolurdu. Uzun kol ya. Ben onu görüşüm gerek. Şart demez. Onun yanında yeri var. Menga nima istashingni ayt. Nima so'rasang ham farqi yo'q. Men hammasini bajaraman. Qani gapirchi? Aha. Gapir. Aytur, tortamasdan gapiraver. Nima istaysan? Faqat gapir. Ha? Xo'sh. Meni bulardan qutqaring. Kızım şunçalik ki borgen bursa. Yok. Buluş mümkünmez. Vahim akılıp çakırdı intinçlik mi? Vahim akılış ki arzıydı da. Hoş nima gap? Ano. Gapır? Alişir akamın sevgilisi güzel bari diyor. Hop. Şu utup kaptı. Nima? Hazırlaş yapsan mı? Yo'q, rostdan go'zal o'lib qopti. Nega o'ladi? Bunisini bilmadim. Lekin o'lgani aniq. Bechora ering, qay ahvolga tushdi? Bilmadim. Menga telefonda aytdilar.
Lekin ovozlaridan shok holatda edilar. Menga zo'rg'a gapirdilar. Tavba. Tuppa tuzuk qiz nega o'ladi? Kim biladi deysan? Shoshma. Bundan xursandmisan? Bu nima deganing, Lola? Bekorga chaqirganing yo'q-ku axir. İç-içingdan xursand bo'lyapsanmi? Men bilmadim, hozirgi vaziyatda nima qilish kerak? Hayronman. Bu tabiiy, sen o'rningda hamma ham quvonadi bu narsaga. Yo'q, unaqa emas. To'g'risi unga achinyapman. Menimcha endi qo'rqadigan narsang qolmadi, shunaqami? Nimani aytyapsan? Eringni-da. Sevgilisi o'libdi-ku. Endi bolangni bermasang ham, sendan ketishini o'ylab ko'rishiga to'g'ri keladi. Sekinroq. To'g'risi-da. Gaping to'g'ri. Endi men hech qachon bolamni ularga bermayman. Ering qo'rqitsa ham, o'zingni yo'qotib qo'ymasliging kerak. Meni qo'rqadigan narsam yo'q. Endi men emas, ular qo'rqsin. Oyjon bilan dadajon ham men tomonda. Ular meni himoya qilishadi. Barakalla. Xuddi shunaqa bo'lish kerak. Lekin iziga tushayotgan hayoting g'avg'oga qolib yana janjal ko'payadigan bo'ldi-da. Bunaqa qilmagin. Alo. Qayerdasan? Shifoxonada. Go'zalning o'limini sababi aniqlandimi? Yo'q hali. Menga qara bolam. Bu ishda seni qo'ling yo'qmish qilib. Nima? Bu nima deganingiz, oyi? Ha, bilaman, bu ishni sen qilding. Gaplaringizni o'ylab gapirsangiz-chi, oyi. Nega men uni o'ldiraman? Hoziroq. Hoziroq uyga yetib kel. Nima, nega, oyi? Gaplashib olishimiz kerak. Hozir bora olmayman. Kelasan. Oyijon, men dadam yonida bo'lishim kerak. Undan tashqari klinikada o'lim sodir bo'ldi deb uni hujjatlashtirishim kerak. Shu hujjatlaring, klinikang. Bir kun o'zingni ham boshingni yeydi. Oyi. Oyi dema meni. Hali tugagani yo'q gapimiz. Ne kullarga qolib ketdik? Nega unday bo'ldi o'zi? Go'zalni onasi kelmadimi? Hali eshitmagan shekilli. Hali u bilsa, unga nima deb javob beraman, Alisher? Ustoz, o'zi bo'lsang hammasi o'tib ketadi. Farhod ko'rinmayapti. Bilmadim, men ham ko'rganim yo'q. Nahotki kelmagan bo'lsa. Alisher. Go'zal. Shu Farhodga bergan kunim o'ldirib bo'lgan ekanman aslida. Bechora qizim bu hayotda ro'shnolik ko'rmasdan o'tib ketdi. Ustoz bandalik. Bu savdo hammamizni boshimizda bor. Uni Alisher, uni men o'ldirdim.
Men o'z qizimni o'zim o'ldirdim. Hammasiga o'zim aybdorman. Qanaqasiga? Nima deganingiz u qanaqasiga? Axir sud bizga 3 oy muhlat bergandi-ku. Ha, lekin Aziza Xurram va qaytariz yozganlar. Sudni yana qaroridan qoniqmagani va yana sud bo'lishini so'ragan ekanlar, tushunyapsizmi? Endi nima bo'ladi? Xumonjonni hech qayerga jo'natmang. Chaqirganimizda yetib kelishingiz kerak. Toba. Axir sudni ham qarorni o'zgartirib bo'lar ekanmi? Endi sudni qaroriga har ikki tomon rozi bo'lish kerak. Mayli, sud kuni aniq bo'lsa albatta aytaman, bo'pti, sog' bo'ling. Xo'p. Voy xudoim, bu yana nimasi bo'ldi? Ma'rifatxon? Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Nimaga xafa bo'lib turibsiz? Tinchlikmi? Ko'rmaysizmi, yana suddan qo'ng'iroq qilishyapti. Nima deyapti? Aziza sudni qaroridan qoniqmaganmish. Qaytadan yana ariza yozganmish. Voy, shu xotin juda qaysar ekanda. Hech tinib tinchimadi-ya. Ha, aytgancha opa, akam uchrashaman deb yurgandilar. Xabaringiz yo'qmi? Borib keldilar. Nima dedilar? Nima bo'pti? Shoshmang. Axir akangiz Humoyinning masalasi hal bo'ldi. Bolani olib qo'ya olmaydi dedilar-ku. Ha, unda bular nimaga yana qo'ng'iroq qilyapti menga? Bilmasam. Ha, ularni bilasiz-ku. Menga hammasini gapirib o'tirmaydilar. Ha, mayli, yuring, ichkariga kiraylik bo'lmasa. Bemalol gaplashib o'tiramiz. Mayli, yuring. Nima gap, dadasi? Nima ham bo'lardi? Janoza tugadi. Va nihoyat Alisher bilan Go'zalni sevgi qissasi ham tugadi. Bechora. Nima qilgan ekan o'zi? Bilmasam. Aniq bir sababini topa olmadik. Toba. Hayot shunaqa ekanda. Bugun bor odam, ertaga yo'q bo'lar ekan. Ha. Alisher ekan ahvoli yaxshimi? Yo'q. Juda yomon. Janozadan keyin ham Abdulla aka bilan qoldi. O'zi gaplashib turibsizlarmi? Ish qilib aynib qolmadimikin? Xotin, yana boshladingmi? To'g'ri-da. Qo'rqayapman axir. Nimaga qo'rqasan? Axir qo'lingda qara, video tasmacha bo'lsa, nimadan qo'rqasan? Indamasa, hali tug'ilmagan bolani nomingga o'tkazib olsang. Qani endi iloji bo'lganda. Allaqachon qildirib olgan bo'lardim. Bas qil, Dilnoz. Undan ko'ra tinchgina sabr qilib, duo qilib, farzandimizni kelishini kutgin. Qilyapman. Lekin tug'ishi ham qiyinlashib ketdimi deyman. Bu nima deganing, Dilnoz? 9 oylik bo'ldi-yu. Ne hali ham tug'mayapti-ki, na? Nimalar deyapsan, Dilnoz? Nima Dilnoz? Nima Dilnoz? Men o'zimdan o'zim qarqashi qilyapmanmi? Siz onani mehri qanaqaligini bilmaysiz-da. Hali Gulnora tuqqanida aynib qoladi-yu. Aynimaydi. Alisher gapidan qaytadigan odam emas. Alisheringizcha kerak bo'lsa, Gulnoraga kuchi yetmay ham qoladi. Xo'p. Xo'p, yana nima qildingsan? Bir yo'lini topishimiz kerak, Botir aka. Shunday qilish kerakki, bola ularniki ekanligini hech kim sezib qolishi kerak emas. Ma'rifatxon, siz bilan bir muhim masalada gaplashgani chiqqandim.
Nima gap ekan opa? Nima deb aytishkiyam hayronman. Tinchlikmi ish qilib opa? Ha, tinchlik. Bilasizmi Ma'rifatxon? O'zingiz tushunadigan aqlli ayolsiz. A nima gap o'zi? Alisher bilan Gulnora haqida emasmi? Ha, yo'q. Ularning hayoti yaxshi izga tushib ketdi. Xudoga shukr, yaxshi. Gap siz haqingizda. Ma'rifatxon, qisqasi akangizdan sizni so'rashayotgan ekan. Kim? Nimaga so'rayotgan ekan? Ovsinjon, ham nabirali bo'lganingiz bilan xushbichim, chiroyli ayolsiz. Ha, endi boshingiz ochiq. Sizni so'rab kelishadi-da. Opa, akangizni xotini o'lib qolgan bir ulfati bor ekan. Shu odam sizni so'rabdi. Bu nima deganingiz, opa? Endi bir kami, ko'p-katta ayol akizam ranjib urushib beribdi. Lekin keyin sizni o'ylab qopti. Kelinni oldidan o'tib ko'r deb chiqazdilar. Qo'ysangiz-chi, opa. Shu yoshimda menga erni nima keragi bor? Voy aylanib ketdi, shoshilmang. Yolg'izlik bu Allohga xos. Yo'q, opa, iltimos qo'ying shu gaplarni. Bu narsa meni xayolimni ko'chasiga ham kirmagan. Hech kim sizni o'ylayotgansiz deyotgani yo'q. Qiziqsiz, Ma'rifatxon. Voy, endi sizga bir opadek bo'lib so'rayapman, xolos. Tag'in mendan xafa bo'lib yurmang. Xo'p. Bunga hali ham ishona olmayapman. Ishxonada hamma yig'lab yuribdi. To'g'ri, u bilan munosabatimiz yaxshi emasdi. Lekin u ham javjali yomon qiz emasdi. Shunchaki u bilan Alisher akani talashib qolgandik. Peshanasida shu bor ekan-da endi nima qilish kerak? Alisher qanaqa holga tushdi? Juda yomon. Bugun bildim. Go'zalni rostdan ham juda qattiq sevgan ekan. Ha. Gapirma shuni deb Gulnoradan bir emas, bir necha marotaba voz kechdi-yu. O'tiraylik. Gulnoradan? Siz uni taniysizmi? Taniyman. U bilan bitta mahalladamiz-u. Ha, tushunarli. Aytgancha. O'zi Alisher aka bilan oringlarda nima bo'lgan? Aytib beraman degandingiz. Lekin hech bu mavzuda gaplashmadik. To'g'ri. Bilasanmi nima? Shu seni oldinga kelsam, muammolarim hammasi esimdan chiqib ketadi. Nahotki. Rostdan aytayapman. O'zi oxirgi payt qaysi gapingiz rost, qaysi bir yolg'onligini ham angla olmay qoldim. Nima unaqa deyapsan? Birorta noto'g'ri gap aytib seni xafa qilib qo'ydimmi? Yo'q. Lekin bu o'yinni to'xtatishimiz kerak. Qanaqa o'yin? Qanaqa deganingiz nimasi? Mana shunaqa sevishganlar rolini o'ynashni-da. Axir Alisher akani deb shunday qilmadikmi? Buni ustiga hozir ular ham o'zlari bilan o'zlari. Gulnora umuman kelmayaptimi shunda? Yo'q, og'ayni. Ishdan bo'shab ketganidan keyin kelib nima qiladi? Tushunmayapman. Nima o'zi Alisher bilan gaplashyapti, yarashib olishdi ular? G'olib, senga bir narsani aytishim kerak. Nima? Aslida buni oldinroq aytishim kerak edi. Lekin sen baribir eshitishni istamas eding. Nima ekan? A, gapir, sanam telefon qilyapti hozir. Tezroq gapir. O'rto, sen sanamni qo'yib yubormasang yaxshi bo'lardi. U juda ham yaxshi qiz. Aytmoqchi bo'lgan gaping shumi? Yo'q, aytmoqchi bo'lganim. Menimcha Gulnorani homilasi sendan emas. Nima deganing bu? Fola tushib o'rganib olding. Yo'q, og'ayni, men buni bexosdan eshitib qoldim. Nima eshitding?
Gulnora menga o'z og'zi bilan aytgan tan olgan. Bola meniki. O'rtoq, u seni aldagan. Chunki men ham o'z og'zidan eshitdim. Bola Alisherniki ekan. Bu haqda dugonasi bilan uzoq vaqt gaplashdi. Bo'lishi mumkin emas. Bu aniq g'olib. Abomasi nega u eri bilan yana yarashadi deb o'ylaysan? Sen shunchaki eshitganing gapiryapsan hoz. Meni bunga ishonchim komil. Yo'q og'ayni. Ular bolani DNK qildirishyapti. Nima? Bola Alisher akaniki. Shuning uchun Gulnorani ham unutsang yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, jim bo'l, Kozim nima qilishni menga o'rgatmagin. O'rgatmayapman, lekin og'ayni. Kozim. Gulnora meni bolamni qornida ko'tarib yuribdi. Bunga ishonchim komil, tushundingmi? Ah, xo'p, shunday bo'lgan taqdirda ham. Endi u birovni xotini. Nega shuni tan olgin kelmayapti? Ko'zingni ochsang-chi. Sanam seni yaxshi ko'rib qolgan. Sen esa qo'pol bo'lsa ham qayerdagi erli ayolga o'ralashib yuribsan. Ha, eri bo'lmaganda ham mayli edi. Ko'zingni ochsang-chi, og'ayni. Ha, sanamdagi qizni yana uchratasanmi yo'qmi, uni xudo biladi. Nima bo'lganda ham noto'g'ri qilyapmiz. Bundan tashqari kattalarni ham ahmoq qilyapmiz. Agar unaqa bo'lmasa-chi? Meni niyatim jiddiy bo'lsa-chi? Bo'ldi qiling, g'olib aka. Yetar endi shuncha o'ynaganimiz. Ochig'i men ham sizga o'rganib qolyapman. Buni hoziroq to'xtatishimiz kerak, tushunyapsizmi? Yo'q, sana men hazillashmayman. Sanam. Menga turmushga chiqasanmi? Ha? Nima, jiddiy aytyapsizmi? Ha? Jiddiy aytyapman. Sen menga yoqasan. Anchadan beri mana shu haqida o'ylab yuruvdim, lekin aytolmayotgandim. Menga turmushga chiqasam? Nega kelmayapti? Oy, janoza allaqachon tugab ketgan-ku. Nega o'zi? Hammasi borgan sari qiyinlashyapti. Kimga dardingni aytishni ham bilmaysan. Dadajon. Opajon. Sizlarni juda ham sog'indim. Qaniydi hozir tirik bo'lganingizda edi. Quchoqlab olib. Hech bag'rimdan qo'yib yubormasdim. Menga qanchalik yetishmayotganligingizni tasavvur ham qila olmaysiz, opa. Gulnora? Yig'layapsanmi? Tinchlikmi ish qilib? Nima bo'ldi? Biror joying og'riyaptimi? Yuragim og'riyapti. Yuraging? Nimaga yuraging og'riydi? Nimaga telefoningizni ko'tarmaysiz? Shungamidi?
qo'rqitib odamni. Ovozi o'chiq, mana kelyapman-ku. Menga biror nima bo'lganda nima qilardingiz? Qo'rqitmasang-chi meni. Axir oyim bilan dadam uyda-ku. Baribir. Iltimos Alisher aka. Boshqa meni yolg'iz qoldirmang. Iltimos. Bo'ldi. Meni kechir, boshqa uni qilmayman. Mana qara, yoningdaman. Bo'ldi qilindi, yig'loqqa. Oyjon, yaxshimisiz? İltimos biron narsa deying. Oyjon. Oyjon. Yaqinlashma. Oyjon, men nima qildim? Siz rostdan ham mendan shubha qilyapsizmi? Xonangdan mana bu idishlarni topdim. Nima bu? Bu shunchaki kosmetik idishlar-ku, oyi. Shunaqa dekin? Mayli. Tekshirtirib ko'ramiz. Nimani tekshirtirasiz, oyi? Aytyapman-ku, bu kosmetikalarimni dori idishi. Bunda donachaga suradigan dori bor edi. Iltimos, oyi, menga bunaqa qaramang. Uni men o'ldirganim yo'q. Nahotki meni shunchalikka boradi deb o'ylasiz. Ha. Shunaqa. Men senga ishonmayman. Bunga o'zing aybdorsan. Oyjon, men uni o'ldirib nima qilaman? Axir unda allaqachon qutulgan bo'lsam, eri bilan boshqa uyda yashab yurgan bo'lsa. Meni alda olmaysan. Sen klinikani talashib shu ish qilding. Oyi, klinika shundoq ham meniki-ku. Dadam unga bervormaydilar. Bundan tashqari, agar u zaharlangan bo'lsa, buni doktorlar bilgan bo'lardi. Iltimos, oyijon, meni qiynamang. Shundoq ham uni o'limini hazm qila olmay qiynalib yuribman o'zi. To'g'ri, uni yomon ko'rardim. Lekin o'lganiga hali ham ishongim kelmayapti. Soppa-soq odam qanaqa bo'lib qolishi mumkin, oyijon? Qo'rqib ketyapman, oyijon. Getirgen ey kadri tokirgen.